Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi mavzuyimiz Yer sayyorasining harakatiga doir masala va mashqlar yechish deb nomlanadi. Bugungi mavzuni 3 ta reja asosida yoritishga harakat qilamiz. Birinchisi Yerning o'z o'q atrofida aylanishi, ikkinchisi Yerning Quyosh atrofida aylanishi, uchinchisi Yer harakatining geografik oqibatlari va unga doir masala va mashqlar yechish deb nomlanadi rejalarimiz. Yer sayyorasining harakati. Yer ikki xil harakat qiladi. Birinchisi o'z o'q atrofida harakatlanishi, ikkinchisi Quyosh atrofida harakatlanishi. Yer shari o'z o'q atrofida g'arbdan sharqqa tomon harakatlanadi. Yer o'z o'q atrofida 23 soat 56 minut 46 sekundda to'la bir marta aylanib chiqadi va bu biz uchun sutkani bildiradi. Yer 1 soat vaqt ichida 15 gradusga siljiydi. Yer aylana uzunligini bilamiz 360 gradus va yer aylanib chiqishi uchun ketgan vaqt 24 soatga bo'ladigan bo'lsak, 360 da 24 ga bo'ladigan bo'lsak 15 gradusga to'g'ri keladi. Ya'ni 1 soatda 15 gradusga siljiydi. Yer ekvator atrofida 464 metr sekund yoki soatiga 1670 km tezlikda harakatlanadi. Bu o'z o'q atrofida harakatlanishi. Yer o'qining uchida joylashgan shimoliy va janubiy qutb Yerning sutkalik harakati davomida bir joyda harakatsiz turadi, ya'ni Yerning boshqa nuqtalari singari aylana yasamaydi. Bu yerda Yerda o'z o'q atrofida aylanishini kuzatishimiz mumkin quyidagi tasvirlarda. Hop, keyingisi agar Yer o'z o'qi orbita tekisligiga perpendikulyar holatda bo'lganda edi, unda Yer yuzasining hamma joylari doimo bir xil isitilgan va yoritilgan bo'lar edi. Quyosh nuri ekvatorga doimo tik tushib, undan shimolga va janubga tomon kamayib borar edi. Kecha va kunduz doimo teng, ya'ni 12 soatga teng bo'lardi va bir xil fasl hukmron bo'lar edi. Keyingisi Yerning yillik harakatlari. Yer Quyosh atrofida sekundiga 29 km tezlikda aylanib chiqadi. 1 sekundda 29 km. Bu o'zini orbita uzunligi bo'yicha harakatlanish tezligi. Yerning Quyosh atrofida bir marta to'liq aylanib chiqishi uchun 365 kun, 5 soat, 48 minut, 46 sekund vaqt ketadi. Bu biz uchun 1 yilni bildiradi. Yerning Quyosh atrofida aylangan yo'li orbita deb atalib, uning uzunligi 930 million kilometrga teng. Yer 3-yanvar kuni Quyoshga eng yaqin keladi va bu holat perigeliy deb ataladi. Bu vaqtda Quyosh bilan Yer o'rtasidagi masofa 147 million kilometrga teng bo'ladi. Aksincha 5-iyul kuni Yer Quyoshdan eng uzoqda 152 million kilometrda bo'ladi. Bu holat afeliy deb aytiladi. Yer Quyosh atrofida aylanayotganda o'z orbita tekisligiga 66,5 gradus og'ishganligi uchun o'z navbatida yil fasllari paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Agar Yer o'qi orbita tekisligiga perpendikulyar holatda bo'lganda edi, unda Yer yuzining hamma joylari doimo bir xil isitilgan va fasllar almashinmagan bo'lardi. Buni yuqoridagi slaydda ko'rib o'tdik. Yerning Quyosh atrofida o'z orbita tekisligiga og'ishgan holatda aylanishi tufayli Quyosh nurining tushish burchagi o'zgarib, yil fasllari almashinib turadi. 21-mart, 23-sentyabr kunlari Quyosh nurlari ekvatorga zenitda tushadi, ya'ni 90 gradusli burchak hosil qilib tushadi. Shu sababli Quyosh ekvatorga tik tushib, shimoliy va janubiy yarim sharni bir xil yoritadi va isitadi. Shu tufayli 21-mart, 23-sentyabr kecha va kunduz teng bo'ladi ikkala yarim sharda ham. Quyoshning turli kengliklarda ufqdan Yerga tushish burchagini aniqlashga doir masala mashqlar. Bu yerda formula berilyapti. H barobar 90 gradus minus phi. Bu yerda H 21-mart, 23-sentyabr kunlari Quyoshning ufqdan balandligini bildiryapti. Phi joydagi nuqtaning geografik kengligini bildiryapti. Masalan, Toshkent shahrida 21-mart, 23-sentyabrda Quyoshning ufqdan balandligini aniqlash uchun H barobar 90 minus phi, bitta phi harfimiz 41 gradus, ya'ni Toshkent shahrining geografik kengligi 41 gradus shimoliy kenglikda joylashganligi uchun 41 gradus berilyapti va 90 dan 41 da ayirganimizda 49 gradus qolyapti. Demak, bu nimani bildiradi bizga? Quyosh nurining 21-mart yoki 23-sentyabrda ufqdan balandligini bildiradi. Yoki bo'lmasam 22-iyun holatiga bo'lgan vaziyatda o'lchashimiz uchun eng uzun kun uchun, ya'ni 90 gradus minus phi qo'shamiz 23,5 gradus. Bu nimaga 23,5 gradus qo'shilyapti? Chunki 22-iyun kuni
Quyosh shimoliy tropikda zenitda turadi va biz uchun 23,5 gradus qo'shilishi kerak bo'ladi. Aksincha 22-dekabr kuni Quyosh ekvatordan 23,5 daraja janubga, ya'ni janubiy tropik ustida zenitda turganligini hisobga oladigan bo'lsak, biz 90 dan fini ayirib, yana 23,5 gradusni ham ayirib tashlashimiz kerak bo'lyapti. Chiqqan natija 22-dekabr yoki bo'lmasa birinchi masalaga qaraydigan bo'lsak, 22-iyun holatini bildirishi mumkin bizga. Quyosh nurining turli kengliklarda ufqdan yerga tushish burchagini aniqlashga doir masalalar. Birinchi masalamiz Qarshi shahri 38 gradus 49 minut shimoliy kenglikda joylashganligi ma'lum. Bu shaharda 21-mart va 23-sentyabr hamda eng uzun va eng qisqa kunlar uchun Quyoshning ufqdan balandlik burchagini hisoblaydigan topshiriq berilyapti. Birinchi topshiriq 21-mart va 23-sentyabr uchun 90 gradus ayramiz 38 gradus 49 minut. Bizda qolyapti 51 gradus 11 minut. Bu 21-mart va 23-sentyabr uchun xos bo'lgan Quyoshda ufqdan balandligi. Endi eng uzun kun uchun 90 gradus ayramiz 38 gradus 49 minut qo'shamiz 23 gradus 30 minut. Bizda qolyapti, ya'ni Qarshi shahrining eng uzun kun uchun bo'lgan Quyoshda ufqdan balandligi 74 gradus 41 minutga teng bo'lyapti. Eng qisqa kun uchun, ya'ni 22-dekabr uchun xos bo'lgan ufqdan balandligi 90 gradus ayramiz 38 va 49 minut. Ayramiz yana 23 gradus 30 minut. Bizda qolyapti 26 gradus 41 minut. Bu juda ham Quyoshda balandga ko'tarilmayotganligini yoki shunga bog'liq holatda yer yuzasini kam isilayotganligini anglatadi. Keyingisi ikkinchi topshirig'imiz Canberra shahri 35 gradus janubiy kenglikda joylashganligi ma'lum. 21-mart va 23-sentyabr hamda eng uzun va eng qisqa kunlarda joylashgan. Kunlarda Quyoshning ufqdan balandligi buni burchagini hisoblab toping degan topshiriq berilyapti. 21-mart va 23-sentyabr kunlari uchun xos bo'lgani 90 gradusdan 35 gradusga ayirsak 55 gradus tushyapti. Bu mart va sentyabr oylariga mos kelyapti. Endi eng uzun kun uchun 90 gradus ayramiz 35 gradus, unga qo'shamiz 23,5 gradus va bizda chiqyapti. Eng uzun kun uchun 78 gradus 30 minut bo'lyapti. Eng qisqa kun uchun 90 gradus ayramiz 35 gradus, yana ayramiz 23,5 gradus. Bizda qolyapti 31 gradus 30 minut. Endi bu yerda bizdagidan farqi Canberra shahri janubiy yarim sharda joylashganligi uchun buni eng uzun kuni 22-dekabrga to'g'ri keladi va eng qisqa kuni bizni eng uzun kunimizga, ya'ni 22-iyunga to'g'ri keladi. Quyida mustaqil yechish uchun topshiriqlar berilyapti. Bu yerda New York shahrini 21-mart, 23-sentyabr hamda eng uzun va eng qisqa kunlarni Quyoshning ufqdan balandligini burchagini hisoblab toping degan topshiriq berilyapti. Xuddi shu narsalar Lissabon shahri uchun, Vena shahri uchun, albatta shaharlarda geografik kengliklari bilan birga berilyapti. Shu kengliklardan foydalanib bilimlarimizni tekshirib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keyingisi yana mustaqil topshiriqlar berilyapti. Katmandu shahri, Varshava shahri, Gamburg shahri, Boston shahri, Pekin shaharlari. Har bir shaharning geografik kengliklari berilgan holatda mana shu 4 ta sana uchun Quyoshda ufqdan balandligini hisoblab topishimiz kerak bo'lyapti. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bugungi darsimiz shundan iborat edi.